Assalomu alaykum bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan charchamaygina yuribsizlarmi bolalar? Sog' salomat bo'lib, soqqani soqqa kirib, движения larni qilib yuribsizlarmi? Xullas bolalar, bugun sizlar bilan mana shu gameimiz, ya'ni ko'rib turganinglardek, mana shu Betwinner bookmakerida bir harakat qilib ko'ramiz, qo'ldan kelgancha bolalar. Albatta o'zinglar videolarimizni kuzatib, videolarimiz yoqadigan bo'lsa, videolarimizga bitta-bitta like bosib, kanalimizga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundan-da zo'r videolarimiz hali oldinda bolalar. Albatta kanalga obuna bo'lib, kanalni kuzatishda davom etinglar bolalar. Bugun Betwinnerda harakat qilib ko'ramiz va Betwinnerni eng so'nggi va yangilangan versiyalari kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, buni bizani Dasturlar degan kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Dasturlar kanal ссылка sini esa mana shu video kommentariyasida qoldirib ketaman. Albatta o'tib yuklab olinglar do'stlar. Qani bo'lmasa biza 3000, 3200 nima, 4200 dan qilib olamiz. Balansimizda 1,5 million so'm bor. Shuni ko'tarishga harakat qilib ko'raman do'stlar. Ketdim. Strategiyamiz 0.5 koeffitsiyentdan 0.9 koeffitsiyentgacha koeffitsient tushishini kutamiz. Ketdim. 2 2 koeffitsient yana. Davom etamiz yana. Давай. 0.5. Yaxshi. Davom etamiz yana. 1 koeffitsient. 1.9. Davom etamiz. 3 koeffitsient. Yaxshi. Давай. Yana. 0.3. 0.3 yana. 0.6. Gap yo'q, mana shu 0.6 dan keyin ko'tarib ko'rsak bo'ladi. 175 mingdan давай. Yana. 4.9 koeffitsient. Uh, бля, 504. Нормальный bolalar. Tushib oladigan joyi 4300 dan ketdi. Davom etamiz. Yana stavka 0.5, 1 koeffitsient, 1.5. Yaxshi, yana. Давай yana. Davom etamiz. 1.4. 0.5. Ko'tarib ko'raman 0.5 dan keyin давай. 1.3 koeffitsient. Yana davom etamiz. Bir kattaroq koeffitsiyentdan ber. 2.1. Yaxshi, yana. 1 koeffitsient. 2.6. 0.8. Yaxshi. 1.5 koeffitsient yana. Bitta 5x bersa zo'r bo'lardi-da. Ko'ramiz. Yaxshi. Yana 0.5 berdi bolalar. Kattaroq koeffitsient ber. 1 koeffitsient. Бля. 2.7. Вообще cho'zyapti lekin bor bolalar. Cho'zib tashlayapti-yu bu. 450 dan dagon. Давай. Bitta yaxshi koeffitsient ber. Бля, 4.4. 0.9 yana. 0.5 yana. 2 koeffitsient. 4 koeffitsient ajoyib. Mana buni o'yin desa bo'ladi. Tushamiz bolalar. 4400 dan ketdi. Yana. 4x ni joyida berdi. Faqat cho'zdi-da, бля. Cho'zgani yomon bo'ldi. Oralaringizda bolalar albatta bonusga qiziqadiganlar bo'lsa 0.5. Bonusga qiziqadiganlar albatta mana shu Betwinnerdan yangi akkaunt ochasiz. Betwinnerdan yangitdan to'liq ro'yxatdan o'tasiz. Давай. Yana. Ro'yxatdan o'tish davomida esa promokod degan joyga yaxshi 5 koeffitsient, oy, 6, 6.5 koeffitsient tushamiz. Ro'yxatdan o'tish davomida esa promokod degan joyga ekraninglarni pastidagi legend 23 degan promokodni yozib qoldirasiz. 0.5 va hisobingizni to'ldirasiz va siz Birinchi qilayotgan depozitinglar uchun 500 dollardan 1800 dollargacha bonus. Undan tashqari haftaning har 3 kunda promobar, promo keshbek, VIP keshbeklar berib boriladi va albatta o'sha bonuslarni olib asosiy hisobingizga o'tkazib olishingiz mumkin. Shuning uchun o'tinglar, любой bitta bukmekerdan ro'yxatdan 05 ro'yxatdan o'tish davomida o'sha legend 23 ni yozib qoldirasiz, hisobingizni to'ldirasiz. Birinchi qilayotgan depozitinglar uchun albatta bonuslarni qo'lga kiritib olasizlar. 2x yana 2x 08 17 3 5 ga yaxshi tushamiz bolalar. 3000 Shuning uchun o'tinglar, legend 23 promokodini yozib to'liq ro'yxatdan o'tinglar va bonuslarni qo'lga kiritib olinglar bolalar. Davom etamiz yana. 03 yana. Davay. 06 barobar yana davom etamiz. Lekin yaxshi beryapti Betwinner 09. Shu bitta 8 bilan 10 koeffitsiyentni ham berib olsa zo'r bo'lardi. Berib yuboradi, sabr qilaylik. 2 3 yana yaxshi. 05 yaxshi. 1 2 gacha 1 7 zo'r. 05 yana. 5 sen bermadi. Oy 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 oy. Zo'r berdi. 4700 ketdi. 6x berdi oxiri. Baribir gap yo'q. Davom etamiz. 1 3 yana stavka. Davay. Yana 1 4. Davom etamiz. Voy. Davay. 06. Demak, shundan keyin bitta ben beray, bal bo'ldim to'g'risi. 10 kelsin qani. Yaxshi, 10 bermasang 5 berdi, 508. Gap yo'q. Tushamiz 4800 ketdi. Oy, 4 kelsin ketadi, gap yo'q. 05. Davay shundan ko'taramiz. Yana kattaroq kelsin ber. Shuni. Bitta normalni 10x kerak edi bolalar. Voy bilan 2. 1 1. Yaxshi, 4 koeffitsient, 5 koeffitsient. Yaxshi, yaxshi oxirigacha. Bitta bilan 10 yoki 8 bermadi. Darras ber. Hali ham kech emas, ber. Bitta 10 yoki 8 qani. Oy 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 oy. Berdi-yu, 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 bile. Voy billa, mana bo'lar ekan-u, gandon bo'lar ekan-u bersa. Ya o'la. Ya gap yo'q, o'la. Vashshe zo'r berdi. Davom etamiz. Oralaringizda bolalar kuponlarga, stavkalarga, одиночка larga qiziqadiganlar bo'lsa, bizani Telegram kanalda har kuni kupon, stavka, одиночка 100% tekinga tashlab boriladi. Ya'ni umuman pulga sotilmaydi. Albatta, siz ham o'sha kuponlarga, stavkalarga, одиночка larga tikib balansingizni oshirib olishingiz mumkin. 05 13. Yaxshi, yana davom etamiz. Albatta o'sha kupon, stavkalarga tikasizlar, bemalol balansinglarni ko'tarib olishinglar mumkin, do'stlar. Davom etamiz. 2 koeffitsient yana 05. Albatta shu 05 dan keyin, bolalar, ko'tarib ko'ramiz. O'tinglar, bolalar, mana shu video kommentariyasida Telegram kanal ссылка sini qoldirib ketamiz. Albatta o'tib, voy, 5 koeffitsient, мужик sanda, мужик. Albatta o'tib o'sha kuponlarga, stavkalarga tikib balans oshirib olinglar. Agar mana shu Betwinner bukmekeri kimga kerak bo'lsa, dasturlar kanalimizdan olasizlar. Dasturlar kanalida ham ссылка sini mana shu video kommentariyasida qoldiraman. Bemalol o'tib dasturlar kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasa, bolalar, man videoni yakunlash vaqti keldi. Нормальный balansda pul bo'ldi. Shuning uchun videoni sekin yakunlab qo'ya qolaman. Shuning uchun, bolalar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Demak, bolalar, ko'rdinglar, baribir 10 koeffitsiyentni oldim va Betwinnerdagi strategiyamiz идеальный o'xshab berdi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa, bitta-bitta laykni bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zinglarni doimo ehtiyot qilinglar. Sog', salomat bo'linglar. Hammaga omad, bolalar.